Bu kun Novqat yurtiga islom nuri porladi. Robbim johil qalblarni ilm sari chorladi. Pok aqida yo'lida bir madrasa berdi-da, Termiziydek bobomning nomi ila chorladi. Ya Rasululloh, bu kun sizni ko'rmoqqa barcha ko'zlar zor. Sizni sevgan qalblarga bu kun dunyo tor. Yaxshiyamki baxtimizga vorislaringiz bor. Chunki ko'zni quvnatgan ustozlarim bor. Olis uzoq yurtlardan Alloh bergan ne'mati. Halim hamda Latif birla xilqatlangan xilqati, qalb ziyosin sochibon yo'l ko'rsatgan bizlarga endi bizga yaqinlashmas ahli zalol bid'ati. Tangrim ne'matlariga hamdlar aytsam qish yoz, senga hamd aytmoqlikka tilim mingta bo'lsa oz. Uzoq olis o'lkadan keldilar bizni sevib, go'zal xulqlar sohibi Talabshoh ustoz. Kim xohlasa jannatga nazar qilmoqni, dunyoni xorligin qancha bilmoqni, ixlosni qalbiga go'yo muhrlab, is bosgan zanjirli qalbni tirmoqni. Yuziga to'ymaysiz boqsangiz shu on, Rasulning sunnati qalbda saramjon, donolar xulqidan o'rnaklar olgan shariat gulshani ismi A'zamjon. Mustahkam aqida birla farosat, jamlangan xulqida latif nafosat, haq yo'lga jonini borini bergan, nasihat so'rsangiz bag'rini kergan. U zotga bu yo'llar go'yo samodir. Shaytondan ashaddiy nafsi havodir. Yaxshilar qalbida maskan topgan zot, muborak nomlari Ustoz Bahodir. Qalbiga iymonning lazzati to'lgan, dunyo u zot oldida go'yoki o'lgan. Yomonlar qalbiga solib o'g'ila, taqvoni qalbiga singdirib bo'lgan. Bizning maskanlarga qilsangiz safar, ul zotni ko'rib on topgaysiz zafar. Shaytonlar titragay eshitgach nomin, ul ulug' zot nomlari Ustoz Muzaffar. Sizga zikr qiladirgan yana bitta ulug' zot bor. Ul ulug' zot qalblarida go'zallik bor, nafosat bor. Hayotida ming go'zallik, dunyoga bir razolat bor. Haq yo'lida matonatlik, o'z diniga sadoqat bor. Qahraton qishda ham ul zot go'yo yoz, ul zotni so'zlari doim bizga soz. Qalbida sakina bo'lib mujassam, bu sifatlar sohibi Fayzulloh ustoz. Maşallah. Haq dinni yo'lida belin bog'lagan, doimo islomni naf'in chog'lagan, bag'rini samodek kelibki go'yo yaxshilarni qalbiga xushro'y chorlagan. Qalbini pokligi go'yo misli qor, jannat mushtoq bo'lib shul zotlarga zor. Haq yo'lda multazam o'zi halim zot, Abdul Fattoh ustozga Alloh bo'lsin yor. Haq dinni yo'lida ko'p xizmat qildi. Dunyoni xorligin yurakda bildi, bebaho vaqtini bilib g'animat, nasihat qilib on yurakni tildi. Qalblari musaffo, ko'ngil doim soz. Bilgaylar ul zotni har omi har xos. Haqiqat yo'lida ko'p kuyungan zot, muborak nomlari Xoshatulloh ustoz. Qur'onni qalbiga mustahkam joylab, buyuk maqsad yo'lida belini boylab, ulug' to'siqlarga beriblar bardosh, jannatlar turarlar shularni poylab. Butun toliblarga juda mehribon. Qalbidagi Qur'oni misli bir qalqon, buyuk davonlarga beriblar bardosh, bu sifatlar sohibi Ustoz Toyirjon. G'oyatda yumshoq va o'zi juda yosh, yumshatar hattoki bo'lsa bag'ritosh. Uzoq yo'llar yurib aslo tolmagan yaxshi insonlarga doimo sirdosh. Ushbu maskan ul zotga go'yo jannatdek, topmaysiz qalbida razillik va kek, Haq taolo yo'lida xizmatlar qilgan muborak nomlari Ustoz Ozodbek. Maşallah, Alloh rozi bo'lgan bo'lsin. Alloh taolo ustozlarimiz doimo bizlarga nasihatgo'y, bizlarga murabbiy, haq yo'l topishimizga sabab bo'lish nasib aylagan bo'lsin.